har bir o'quvchi do'stona va xavfsiz muhitda sifatli ta'lim olishi mumkin bo'lgan Lider Online maktabiga xush kelibsiz. Bugungi kunimizda Lider Online shunchaki ta'lim platformasi emas, bu maktab o'quvchilarida malakali o'qituvchilardan bilim olish va raqamli dunyoda rivojlanish uchun ajoyib imkoniyatdir. Bu har qanday o'quvchi uchun qayerda va qanday vaziyatda bo'lishidan qat'iy nazar, masofadan turib milliy ta'lim olish imkoniyatidir. Safimizda professional sportchilar, yosh aktyorlar, rassomlar, IT mutaxassislari, bular bizning yangi avlodimiz. 2023 yil boshida biz EBRD Digital Awards mukofotiga sazovor bo'ldik. Hozirda Lider Online katta oila bo'lib ulgurgan. Unda 15 ta sinf faol ishlaydi. 350 dan ortiq o'quvchi o'qiydi. 60 dan ortiq ilg'or o'qituvchilar ishlaydi va har oyda 100lab raqamli ta'lim kontenti ishlab chiqiladi. Lider Online bu ommabop sifatli ta'limdir.